Колодец ishlab chiqaraman deganlar uchun mana колодец qoliplarimiz ko'ryapsizlar, 0. U taraflari bilan bu taraflari hamma yo'g'i teng mana. Bu yerda ikkita qolipi, mana bunaqa bitta tali, o'zi mana g'ildiraklari, poni yechiladigan 1,5 tonnalik электронный tali, bunaqa baquvvat мешалка lar bilan to'plam qilib qo'yganmiz. Kelib bemalol nima qilsa bo'ladi. Mana пеноблок, газоблок uskunalarni bu yerda оптом sexi, mana tom sovuq apparati deysizmi, пеноблок обычный komplekti, mana belida ikki qatorlik, Lego o'rtasi bukilgani mana, yevrosi, trubali komplekti, 40 50 20 xonalari bo'lish uchun yarim перегородка, to'liq перегородка, o'nligi hamma turlardan bor. Termo travertin mana мешалка lar, vibratsiya stol qoliplari, bular ham to'plam qo'yilgan mana termo panel uskunalari, газоблок avtomat liniyasini мешалка lari mana hozir elektrikalarni qilinish jarayoni mana ko'ryapsizlar. Газоблоки простой komplekti, mana uchtasi birda газоблок, пеноблок, tom suvoq qiladigan mana yevro усиленный komplektimiz mana hammasidan bor. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, 94lik 504 11 77 raqamlariga bemalol aloqaga chiqaverasizlar.